بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آية روزاسını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Ta'ala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salavatu durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz va muhtaram din qardoshlarimiz, Ramazon oyi boshidan o'tkazib kelayotgan suhbatlarimizni davom ettiramiz. Kecha axloq haqida, xulq nima degani, xulqdagi kasalliklar, bemorliklar, xastaliklar qanday bo'ladi va ularni davolash yo'llari nimadan iborat kabi bir qancha savollarni danovul qilib gapirib o'tgan edik. Bugungi kunda suhbatimizni davom ettirib, husnul xulq degani o'zi nima degani, ya'niki husnul xulq sifati qayerdan bilinadi, shuningdek bad xulqlik, yomon xulqni alomati nima, shularni bilishga harakat qilamiz. Chunki husnul xulq nima, uni aksi nima ekanligini bilmasa bir odam o'zi bilmasdan yomon ishni qilsa ham yaxshi bo'lsa kerak deb yuraveradi. Ana yaxshi nima, yomon nima, husnul xulq nima, badxulqlik nima, inson bilib olsa, o'sha bilimi asosida harakatlansa harakati samarali bo'ladi. Men katta g'arb davlatlarini hukumatini taklifiga binoan ularni yurtiga ziyoratga bordim. Juda ko'p odamlar bilan uchrashuvlar bo'ldi. Shu uchrashuvlarning birida turli din vakillarini ma'rifiy uchrashuvi, turli din vakillarini tinch, totuv, inoq yashashlari uchun chora ko'rish uchun o'tkaziladigan bir katta tadbir deb olib borishdi. Haqiqatdan juda ko'p din vakillari bor. Majlis bo'lmoqda. Bizni ham olib kirib o'tkazishdi. Mani tarjimonim nima gap ketayotganligini ingliz tilidan tarjima qilib turdi. Boshlovchi: sizlar, mana turli din vakillarimiz to'plandik. Hozir bir necha masalalarda kelishib olishimiz kerak. Jumladan yaxshilik nima degan savolga javob topishimiz kerak. Yomonlik nima degan savolga ham javob topishimiz kerak. Menimcha u undoq bu bundoq deb o'zini gapini gapirdi. Keyin boshqalari: menimcha palon yerda eshitdim, nafaqaxo'rlarni pensiyasini bermabdi, shu ish yomon ish, deydi bittasi. Yana bittasi qo'shnisini derazasini tosh otib sindirib qo'yibdi, mashina ham yomon desa bo'lsa kerak, deydi. Shunaqa bo'lib gap aylanib ketyapti. Har kim o'ziga yoqmagan narsani yomon deydi, o'zi yaxshi ko'rgan narsani yaxshi deydi. Ya'ni hayoti davomida uchrab o'shiga o'ziga yoqib qolsa yaxshi ekan, o'ziga zarar yetkazgan narsa yomon ekan, hammasi birin ketin shuni gapirishib ketyapti. Qolganlari ma'qullashyapti. Bir yerga yetganda boshlovchi aytdi: mana mehmonlarimiz ham o'tiribdi, shulardan ham bir eshitaylik. Men aytdim: hozir men sizlarni bu majlisingizdan juda hayratda qoldim. Qanaqa qilib sizlar dinlar nomidan o'zingizga yoqqan narsani yaxshi, yoqmaganini yomon deb, yanaki dinlarni hamma to'plamidan bayonot chiqarmoqchisizlar? Bu qanaqa gap? Bu mutlaqo bo'lmagan narsa.
İnsan hayatı devam eden havayı nefsine yakan nesneyi yakışıp karar kıvasa. Özüge faydası kemegen bir mertte fayda görmegen nesneyi yaman dıpkı kıvasa. Bu dünya ayak astı mı kapitadı bunda? Bu yerde Müslümanlar oturup da sizlere koşul yaptı. Ertteki Müslümanlara şuna kadar çünkü razı oldu deseleriz biz narazı mı olamız? Çünkü bizim dinimizde bu gap yok. Bizim dinimizde yakışı nime, yaman nime Allah'ın özü ayeti verirdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam belgeleydiler. Şeriat belgeleydi. Eğer her adam özü yakışını belgeleyip, özü yamanını belgeleyip olmasa dünyada umumen tuturuk kalmaydı. Bir gün yaman degenin ertesine faydası gelse yakışı da özü getirirdi. Bana şunu kahalet. Hakikaten şu. Mesela şimdi bir vakitler Garp davranlarının hamması da ne dedi? Erkek kişi bilen erkek kişinin cinsi alakada buluşunun nihayet yaman görüşken. Hazır indi kanun kılır erkekle erkek uygulansa boladı diye şey yaptı. Televizörde kursatı şey yaptı. Karşıya çalıp tabirle şey yaptı. Şunu tanımadan adamın sayılığından 30 işme yaptı. Uzları mavzu başka yerde. Ben buldum yakında buldum. Mavzu başka kaplarını kapırıp durup başka kaplarının içi şunu koşuşu yaptı. Bana bir cinsteki nikahlarını biz bana tanı aldık bu insan hukukları ondan buldu, ondan buldu da maktan içi yaptı. Demek adamını özüge koyuverse her kayakı ketedi. Şunun için bizi dinimizde husnu hulk nime bad hulklik, yaman hulk nime Allah Ta'ala belgeleydi. Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ın emri bilen belgeleydiler. Ve şundan başka yakı çıkılmaydı. Şunun için husnu hulk nime bad hulklik, yaman ahlaklik nime desek Kur'an'a nazar salamız. Kur'an-ı Kerim'de hem mesturuptu. Mu'minlerge, takvadollerge, enbiyalerge, abrarlerge vasf kılıp keltirgen sıfatlarını hepsi yaksınır. Allah-u Teala hem ayetlerde ayet koygen, Euzubillahimine şeytanir racim, Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne lezîne izâ zükürallâhu ve cilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhi âyâtuhum âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Allah'ın namı zikir kılınsa kalpleri lerzeki salınmadı, çöldü. Titreydi, Kudanın namını eşitmiş bile. Ana uşu mu'min. Allah'ın ayetleri onlara telavvat kılsa imanları ziyade buladı. Ana o mu'minin yine bitti sıfatı. Ve Rabbileri de daim tevekkül kıladılar. Yine bitti sıfatı. قَدْ اَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ ayetinin ahire geçe neşte mu'minlerin sıfatı aytırgan. İbadurrahman ayetinin ahire geçe bir neşe ayetlerde mu'minlerin hakiki sıfatları zikir kılıngan. Başka ayetlerde وَالصَّابِرُونَ وَالصَّابِرَاتِ وَالْقَانِتُونَ وَالْقَانِتَاتِ وَالصَّائِمُونَ وَالصَّائِمَاتِ وَالْمُتَصَدِّقِينَ وَالْمُتَصَدِّقَاتِ erkek ayol hammalarını yakşı sıfatları demek zikir kılıp oturgan. Ketmeket ayetler kere uğradı, kere uğradı, kere uğradı. Hammasi de Allah Ta'ala'nın özü qanday xulq yaxshi xulq ekanligini ve qanday xulq yomon xulq ekanligini bayan qilib bergan. Payg'ambarimiz aleyhissalotu vasallamning hadislariga nazar soladigan bo'lsak ham shunda. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kim Allah'a ve ahiret günüge iman keltirgen bosa mehmanını hürmet kısın. Kim Allah'a ve ahiret günüge iman keltirgen bosa yakşı gap aysın ya ki cim tursun. Çünkü o şeken hadisler ketme ketkile uğradı. Onun üstüge Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın özlerinin şahsları toluk ahlakını, gözal ahlaklarını mücassam kılgen şahs. Resulullah onu da kılıyordular dese şunu kılış gereği mamurlar. Sıfatları bunda kadar dese çünkü yürüyüş gerek. Hadislerin hepsi şundan ibaret. Uzatını sabırları, halimlikleri, sahidikleri, şicaatleri, hepsi hadislerde bayan kılınca. Demek siz bilen biz mumun Müslümanlar yakşı hulk nime, yaman hulk nime bilişini ilahi yolunu bilemiz.
Allah aytib berganini qilamiz. O'zimiz o'ylab chiqarib olmaymiz. Yoki otamiz aytgan edi demaymiz. Yoki kimdir yana boshqadan olganimiz yo'q. Allohdan, to'g'ridan to'g'ri Allohdan olgan ta'limotlar orqali. U Qur'on bo'lsin, sunnat bo'lsin, baribir hammasi ilohiy ta'limot. Ana shulardan biz yaxshi xulq, yomon xulqni ajratamiz. Yaxshi xulq bilan xulqlanishga harakat qilamiz, yomon xulqdan chetlanishga harakatda bo'lamiz. Avvalgi ulamolarimiz shu mavzuni gapirib-gapirishib, ana oyatlarni keltirib, shunga qarab odam topolaveradi o'zi, yana qarashi kerak, unda bunda deydi, chunki u vaqtida uncha demak, manbalar ko'p bo'lmagan, imkonlari yaxshi bo'lmagan. Lekin hozirgi kunning ulamolari Qur'oni Karimda va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatlarida zikr kelgan husni xulqlar va yomon axloqlarning hammasini juda puxta o'rganishib chiqdi. O'rganishib chiqib, makarim nazratun na'im fi makarim axloqin nabiyil karim degan katta 12 juzlik. Mana shunday keladi har biri. Ensiklopediya tuzishdi. Hammasini batafsil bayoni kelgan. Shu yerda 200 ta husni xulq borligi aytilgan va har birini sifati Qur'on oyati bilan Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bilan sahobalarning asarlari bilan hujjat dalilli asosda bayon qilingan. 200 ta husni xulq va 161 ta badxulqlik, axloqsizlik, yomon xulq zikri kelgan. Demak, siz bilan bizga oson. Uni axtarib boshqa qilishimiz yo'q, kitoblarimiz bor, qarab topib, qaysinisi husni xulq bo'lsa, shuni mahkam ushlaymiz. O'zimizda yo'q bo'lsa, demak, paydo qilish harakatidan bo'lamiz. Kuchsiz bo'lsa, kuchlantirish harakatida bo'lamiz. Yomon xulq bo'lsa, ko'rib, undan demak, judo bo'lishga, ajrashga, unga yaqin yo'lamaslikka harakatda bo'lamiz. Ana shunda inshaalloh ko'zlangan maqsadga erishishimiz nihoyatda oson bo'ladi. Mashoyixlarimiz mana shu bobni aytib borganlaridan keyin axloq masalasi, insonni go'zal xulqli bo'lishi, bad xulqlardan uzoq bo'lishi go'dakliklardan boshlanadi. Shuning uchun bolani tarbiyasiga e'tiborni katta qaratish kerak deydilar. Chunki bola tug'ilganda jasadi kichkina 2 kilo, 2.5 kilo, 3 kilo atrofidagi jasadcha bo'ladi. Uni qalbi ham, ruhi ham shuncha kichkina bo'ladi. Jismi o'sgani sari, kattaygan sari, demak, uni qalbini ham, ruhini ham tarbiyalab o'stirib borish kerak. Jismini yuvib, tarab, unga moy surtib, yana qandaydir o'stirishi uchun oziq-ovqat berib, boshqa qilgandan keyin, demak, ruhni ham birga o'shundan qo'shib tarbiyalab borish kerak. Ruhi sog'lom bo'lishi uchun, baquvvat bo'lishi uchun, bir tekisda o'sish uchun barcha chora-tadbirlarni ko'rish kerak. Shuning uchun emizganda deydi, haloldan bo'lgan sutdan emsin bola. Chunki harom sutni emgan bolada baraka bo'lmaydi, ya'ni sutida. Sutda baraka bo'lmaydi, Xudo o'zi saqlasin. Shuningdek aytadiki, o'sha bola kichkinaligida quloqiga birinchi azon kirsin, takbir kirsin. Niyat yaxshi. Doim shu azon takbir eshitib yursin, Allohning kalomini eshitib yursin, ilohiy madhiyani eshitib yursin, quloqiga doim yaxshi narsa kirsin. Ana o'sha go'dakka demak, hali hech narsani anglamagan vaqtida ham quloqiga yaxshi narsalar, Allohning kalomi, xayrli, barakali duolar, boshqalarni kirishi uchun ota-ona chora-tadbir ko'rishi kerak. Asta-sekin o'sib-o'sib bandani, ya'ni ki bolachani, go'dakni birinchi to'qilinishidan narsasi ovqat bo'ladi. Oziq-ovqat. Demak, o'sha oziq-ovqatni tartibli va halol pok, chiroyli tarzda yeyishni o'rgatish kerak. Ovqatni yeyishni o'rgatayotgan paytda juda aniqlik bilan, ehtiyotlik bilan bolani badnafs bo'lib qolishini oldini olish kerak. Mo'tadil ravishda ovqatlantirish kerak va ana shu sog'liqqa, salomatlikka, jismni yaxshi o'sishiga yordam beradigan ovqatlarni o'lchov bilan ko'paytirib yormasdan berish kerak.
bola kichkinaligini o'zida ko'p ovqatga o'rganib qolsa, badnafs bo'lib qolsa, keyin borgan sari hakkalab ketadi, oqibati yaxshi bo'lmaydi, deydi ulamolarimiz. Ana endi o'sha ovqatni o'ng qo'lda olishni o'rgatish kerak, bolacha o'zi yeydigan bo'lganda o'ng qo'liga berib, yoki chap qo'li bilan ushlab olsa yo'q deb olib, yana o'ng qo'liga tutqazib, mana shu odoblarga rioya qilish kerak. Hozir ko'p odamlarimiz chap qo'li bilan ovqat yeydi. Juda ko'p odamlar. Hatto men xalqaro ulamolarning ichida turib ham o'zimizni odamlardan nihoyatda uyaltib ketganman. Musulmon madaniyatida chap qo'lda ovqat yegan nihoyatda odamni g'ashiga tegadigan narsada, chiday olmaydi odamlar. Ba'zilari turib aytaveradi, o'ng qo'lingda ye deb yuboradi. U chap qo'lda yeyotgan katta oqsoqol odam. Nima bo'lgan? Ota-onasi o'rgatmagan. Birov aytmagan shunga. O'rganib qolgan. U uchun hech narsa emas. Chunki o'rganib qolgan. Umr bo'yi shuni qilyapti. Lekin bu ta'limotlarni bilgan odamga ko'rganda nihoyatda demak og'ir botadi. Mana shu ma'noda demak bolalarni kichkinaligidan o'rgatib borish kerak. Oziq-ovqatni halolini yeyishi, mo'tadil yeyishi, odob bilan yeyishini o'rgatish kerak. Odoblarning hammasini o'rgatish kerak. O'tgan darslarda muroqabani aytdik. Ya'niki har bir narsani Alloh ko'rib turadi degan e'tiqod bilan qilish. Ulamolarimiz aytadi, shu muboh narsalar. Muboh narsalar, odatlar, mana ovqat yeyishmidi, tahoratxonaga kirib chiqishmidi, boshqalarini shu sunnatga muvofiq qilsa, yana muroqaba hosil bo'ladi. Sunnat turib uni teskarisini qilsa, demak Alloh ko'ribdi deb turibdi degan xayol boshqaga ketgan bo'ladi. Ana shu ma'nolarni o'rganish kerak. Juda haliqa xushxo'r tanlangan ovqatlarni ketma-ket bermasdan, ba'zi vaqtda qattiq nondan ham uchrab tursa, shunaqa oddiy, nihoyatda sodda ovqatlarga ham bolalarni o'rgatish kerak. Bolalar doim shunaqa yumshog'ini yeb yuraman ekan degan xayoliga kelib qolmasligi kerak. Undan keyin kiyim-kechak. Kiyim-kechagini ham qarab yaxshi, o'zini sog'ligiga ketadigan, unaqa faxrlanadigan uchun emas. Alloh o'g'il bolalarga, erkaklarga harom qilganlarni o'g'il bolalarga kiydirmaslik kerak. Qizlarga o'zlariga mos qilib kiydirish kerak. Shu kichkinaligidan demak tayyorlanib o'sib borish kerak. Chiroyli, yaxshi, pokiza kiyimlarni kiydirish kerak. Bolalar shunga o'rgansin. Doim kiyimi pokiza bo'lishini, agar mabodo bir ko'chada biror narsa tegib qolsa yig'lab uyga kiradigan bo'lsin-ki, mani kiyimim kir bo'lib qoldi, almashtirib beringlar deydigan darajada bo'lsin. Ko'nikib qolmasin kir tosiraverishga. Ana o'shuna qilib sekin-sekin bolani tarbiyalab, gap o'qadigan bo'lganda la ilaha illallohni, kalima-i shahodatlarni, boshqalarini sekin-sekin aytib, tushuntirib, muloyimlik bilan o'rgatish kerak. Muloyimlik bilan Sahl ibn Abdullohni radhiyallohu anhu qissalari bor. U muroqaba nimasida ham keladi, lekin men shu yerga qo'yibman bolalarni tarbiyasi kitobda. U kishi o'zlari aytadi, men 3 yoshlar chamasida ekanimda tog'am kechasi namoz o'qiyotganini, tahajjud o'qiyotganligini turib tomosha qilar edim. Buni sezgan tog'am oldimga keldi-da, "Sahl, yaxshimisan?" dedi. "Ha," desam, "Har kecha turyapsan?" "Ha, turyapman." "Shu turganingda bir nafasda Alloh men bilan. Alloh meni ko'rib turibdi. Alloh meni guvohim deb 3 marta aytib qo'ygan, xo'pmi?" dedi deydi. "Xo'p," dedim-da, "shuni har turganimda aytadigan bo'ldim," deydi. 3 martadan. Keyin bir muddatga yetganda tog'am yana kelib, "Aytyapsanmi?" "Ha, aytyapman, mana aytib beraymi?" deb aytibdi. "Endi 11 marta qilgin, xo'pmi?" debdi. "Xo'p," deb yana 11 martadan aytdim, deydi. Bir muddatda shu kichkina bo'lsam ham deydi, halovatini Alloh qalbimga soldi deydi. Tog'amga aytdim, "Unaqa bo'lsa menga qaragin, jiyan, Sahl, menga qara. Alloh sen bilan, ha. Alloh seni ko'rib turibdi, ha. Alloh seni guvohing, ha. Unaqa bo'lsa Allohga osiy bo'lma," dedilar. "Seni ko'rib tursa, bilib tursa, guvoh bo'lib tursa, Allohga gunoh bo'ladigan ishlarni qilmagin, xo'pmi?" dedi. "Xo'p," dedim, deydi. U hali kichkina bola, lekin shunga ko'nikdi. 6 yoshimda Qur'onni yod qildim, keyin maktabga bordim, undan keyin "Kimsan?" "Sahl ibn Abdulloh bo'ldim," deydi.
Sahl ibn Abdullah dünyada en meşhur adamlardan, takvada, ruhi terbiyede, nihayet de zor adamlardan. Ana şunaka meşhur kişilerin her birini hayatı yolunu urganseniz yaşlıki de şunaka işler bugün buladı. Bana şu derselerge itibar veriş gerek. Ana balaseler şunaka bolup katta bolup okuyduğun, organadığun, bazı bir etkenlerini kıladığun bugün de hataga yol koysa dedi avval, körmagenge salış gerek dedi. Birinci hata kıgın da körmagenge alıp bilmagenge apkete vursun. Atası, anası. Xudo yo'l berib tuzalib ketsa juda yaxshi bo'ladi. Mabodo yana qayta-qayta qila davom bo'lsa, yolg'iz o'zini yolg'iz qilib birovga ko'rsatmasdan keyin qattiqroq tesin. Mana shu ishing noto'g'ri. Endi qilsang mendan xafa bo'lasan. Yoki u bu deb manu otayman. U boshqalar ko'rib qolsa nima bo'ladi? Odamlar ko'rib qolsa menga ham or keltirasan degan gaplarni gapirib deydi. Bir az hayiqtirsin. Ana o'shanda bola inshaalloh unaqa narsalarni tashaydi, to'g'ri yo'lga kiradi. Onalar deydi, bolalariga doim otalarini hurmatini ko'rsatib, otanga aytaman deb tursin. Otasidan hech narsa kelmaydi, lekin ona otang ko'rib qolsa xafa bo'ladi, otang eshitsa xafa bo'ladi deb bolani otasidan, demak, hurmatini qalbida saqlab turish uchun mana shu ishni qilsin. Xo'p, bola bir yaxshi muvaffaqiyatga erishsa, unga sovg'a bersin, maqtasin, targ'ib bo'lsin. Lekin haddan oshirib yormasin. Haddan oshirib yormasin. Ana shu tariqa sekin-sekin tarbiyalab, o'smir bo'lganda, ana o'smirlarga xos narsalarni o'rgatib, katta qilib, voyaga yetkazishni yo'liga qo'ysin deyiladi. Bunda hammasida bosh masala axloq masalasi. Bolalar odobli bo'lsin, axloqli bo'lib o'ssin. Ana kattalarni ko'rganda salom berish, ularni hurmatini joyiga qo'yish, hammasini ota-ona bolalariga yoshlikdan o'rgatishlari kerak. Bu juda muhim narsa. Har bir ota-onaning burchi. Chunki farzand ota-onaga Allohning bergan omonati juda bir musaffar, musaffo gavhar hisoblanadi. Farzandni noto'g'ri o'sishiga bola ota sababchi bo'lib qolsa, gunosi farzandning gunosi ham ota-onasiga bo'ladi. Agar farzand ahli solih bo'lib o'ssa, kichkinaligidan ibodat qilyapti, hali unga farz bo'lgani yo'q, o'sha ibodatlarning hammasini savobi ota-onasiga bo'ladi. Bola hali o'ziga namoz farz bo'lgani yo'q, namoz o'qiyapti. Savobi ota-onasiga tegadi. Shuning uchun 7 yoshda bolalarni namozga buyuring deyiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida. Namozga namoz yoshiga yetganda namoz nima edi deb turmasin-da. Roza tutadigan vaqtiga kelganda roza degani nima degani ota deb turmasin. Ya birga turganmiz, tutganmiz, mana bu o'tgan yili ko'p tutganman, bu yil hammasini tutaman deydigan holatda bo'lsin bola. Boshqa narsalarni ham ana shu tarzda chiroyli qilib. Nihoyatda chiroyli qilib, bolaning ko'nglini qoldirmaydigan qilib olarsin. Alidaqa yo'ldan chiqsa, gapga kirmasa, biroz qattiq turish ham kerak, chunki bu ham bor. Bolalarning tabiati ham har xil bo'ladi. Har xil bo'ladi. Ana o'sha tarbiyadan yetib, endi navbatdagi gapimiz yomon xulqlarni yo'qotish to'g'risidagi demak, gaplarga ko'chamiz endi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari, ustozlar hammalari banda uchun eng yomon ofatlardan birinchi o'ringa qorin shahvati bilan farj shahvatini qo'yishadi. Farj deganda jinsiy aloqa a'zosi hisoblanadi. Shu shahvat, qorin shahvati va farj shahvati bandani buzilishiga, badxulq bo'lishiga, aynishiga, osiy bo'lishiga, gunohkor bo'lib dozaxga tushishiga, hatto kufrga yetishigacha sabab bo'ladigan ikkita katta ofat deyiladi ikki narsani. O'tgan ummatlarning hammasida mana shu ikki ofatni oldini olish, odamlarni shundan qutqarish uchun turli choralar ko'rilgan. Lekin hammasi muqaddimada aytganimizdek, odamlarni o'zini tarafidan ko'rilgan choralar bo'lganligi uchun to'liq muvaffaqiyatga erishilmagan.
Bazı bir kavimler aynen şu afetler tüfeyli halakatke hem uçuregen. Misal için Lut kavmini Allah Subhanahu ve Teala aynen farz şehveti tüfeyli demek yerini aslının üstüne kılıp cezalegen. Bütün bir başlı ümmetini şunaka haletke çüşüp karışıge aynen şu farz şehveti sebep bugün. Adam atam evlen mama havanı cennetten heydelişige karın şehveti sebep bugün. Allah yemediğinler seni yiyip koy geldiler. Şeytanın ihvasıyla uçup. Şunun için bu iki afetten mumun Müslüman bende nihayette ihtiyat buluş gerek. Ve bu afetke yakınlaşıp kagan bosa hazır kılış gerek. Çelenip kagan bosa şifalanışı otuş gerek. Karın şehveti avukatını köp yeyişlik tüpeylik İnsandaki çok faziletlerini yok taşlaydı. Bizi özümüzünü istilahımızda halk tadında etken de karın bandası bu kaladı. Karını ne mi dese çünkü kursan bulaman dese o şunu kıladı. Azık avukatını yakşı içimliklerini maşının ketinden yura uğradı, yura uğradı, yura uğradı. Semirip ketken buladı. Onun akıbeti de başka şehvetlere mi çıkadı? Küçlü avukatlarının köp yiyişini akıbeti de farz şehveti küçüyedi. Yani başka şehvetler küçüyedi. Onların arkasından ham ketedi. Allah'ını unutedi. Adamlarga rahim kılıçını unutedi. Özünü demek gepleri buraya tasir kılmayı kaladı. Buraya gepi onge ham tasir kılmayı kaladı. Şeytanını malayıge eğlenip kaladı. Bu afetini, muhalecesini, davasını en doğru yolu ilahi talimat asitdagi demek İslami yol hisoblanadi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytadilar ki ma mala'a ibni adama ina'an asharru min batnihi. Adam balası, adam balası to'lg'izgan idishlarning ichida eng yomoni qornidir dedi. Her türlü idişler var, adam turguzadı, turguzadı. Karından bir idiş eken. Yani o şuna, adam balası turguzganı en yaman idiş şu eken. Değil mi üçün? Turguz varsa, artışa turguz varsa, her kında dertlerge, balalarge giriptar boladı. Her kında balalarge giriptarlar, artışa avukatlanıştan, hadden taşkarı, demek kişilerine, demek ne maddiydi? Bad nefs buluşudan gelip çıkadı. Şunun için bu nerseni kim giriptar bugün olsa köp avukatı ilişki yakşılap himmet kemarını bağlap senep olsa hem künde az kılıyıp muhtadil halge kirtiriş gerek. O şu hadisin devamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki bi hasab ibni adama luqaymatin yuqibna sulbahu ve inkâne لَا بُدَّ مِنْهُ فَسُلْسٌ لِتَعَامِهِ وَسُلْسٌ لِشَرَابِهِ وَسُلْسٌ لِنَفَسِهِ. Adam balası için onu kaddini kütarıp duradığın lukmalar kifaya kıladı. Kaddini kütarıp duradığın lukmalar bosa buldu. Sağlığı yakşı uşanıp durup da kaddi müstahkem, işini kıl yaptı, ibadetini kıl yaptı, buldu. Artıçasının gereği yok. Cüda meyli bu arayında dediğin bosa dediler. Karnını üçten birini taamge torgusun, üçten birini suyuklukke torgusun, üçten birini nefesine kalsın dediler. Ana şu en muhtedil, en yakşı halet şu. Allah Teala hem Kur'an-ı Kerim'de Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim Kulû veşrabû ve lâ tusrifû dedi. Yeniler, içinler ama israf kımengiler. İsraf ne? İsraf kere giden artık yiyiştik. Haram narsalar bir lukmaya mı yapı mıydı? Bu halal doğrusu da kedi yaptı. Ozu halal narsa. Lekin kereğiden artık yiyiş mümkün emez. Ana şu yukarıdaki ayetini bir gayri din adam eşitken de Medine'de Müslümanlarga etken eken ya kayıl kaldım. Sizlerini Kur'an'ı ileride bütün tıp ilmini bitti ayetini yarımaya cayda koyulup dedikken eken. Hakikatten insaf bulan mu'tedil azıklengen, avukatlengen, adab bulan avukatını yiyip yürgen adamda keserliği bulmaydı inşallah. Hazırki künlü köp keserlikleri ya avukatının yetişmesini giden ya ziyadeni giden.
Mu'tadillik, İslam ko'rsatgan mu'tadillik bo'lsa, alhamdulillah boshqa sabablar oriz bo'lmasa, insonning sog'lig'i nihoyatda chiroyli ravishda bo'ladi. Ana shu ma'noda demak, biz bu narsani yaxshi tushunib, badnafslikdan saqlanishimiz, mu'tadil ovqatlanishimiz kerak. Shu yerda ulamolarimiz yana aytadiki, ba'zi bir shariatni ruhini to'g'ri tushunmagan, o'zini taqvodor tasib g'ururga ketganlar o'ziga kerak narsani ham yemasdan o'zini o'zi qiynaydi. Bu mutlaqo noto'g'ridir. Hatto ba'zi birlari chimxo'rlikning oqibatida farzini ham ado etmay qoladigan narsaga holatga borib qolgan bular. Bular sunnatga xilofdir, dinimizga xilofdir. Taqvo emas, ahmoqlik shaytonning vasvasasidir, deydilar. Ana bu narsani ham biz demak yaxshi bilishimiz kerak ekan. Demak, o'zimizni ovqatlanishimizni yo'lga qo'ysak, bad xulqliklarni ko'pini oldini olgan bo'lamiz ekan. Yaxshi xulqlarni ko'pini inshaalloh osonlik bilan qabul qiladigan holga kelar ekanmiz. Endi farz shahvatiga o'tadigan bo'lsak, bu ham nihoyatda katta balo, ofat hisoblanadi. Ko'pgina ummatlar, xalqlar, butun boshlik millatlar mana shuni oqibatida halokatga ketganligini aytib o'tdik. Hozirgi kunda ham shunaqa. Mana butun dunyoga o'lat bo'lib tarqalgan ba'zi bir kasalliklar aynan shu zinoni yoki livotani orqasidan chiqqanini hamma bilyapti. Butun dunyo biladi hozir. Bular hali yo'lini topolmayapti. Men Amerikada shu Speed markazida bo'ldim. Gaplashdik. Uzundan uzoq tushuntirishdi. Bu dunyo bo'yicha ofat. Bundoq bo'ldi. Xo'p, hozirgi kunda buni shifosi yo'q. Butun dunyoni urinib topgan iloji bir oz keyinroq o'ladigan bo'lishini ta'minlash bo'lyapti deydi. O'sha kasalga chalinganda ertasiga yer o'lib qolmasa ekan, dori ichib yursa sal cho'zilib keyin o'lar ekan. Qilayotgan nimalarini aytishyapti. U qilyapmiz, bu qilyapmiz, falon xalqdan bular, piston xalqdan bular, undan bundoq deb hammasini aytyapti. Milliard pul sarf qilishyapti ekan. To'xtagandan keyin men aytdimki, sizlar shu bemorlarni mana har tarafdan hisob kitobini qilibsizlar. Erkakligi, ayolligi, yoshlari, millati, kasbi hammasi. Dinini ham bir hisoblab chiqdinglarmi dedim. Desam bir-biriga qarashib yo'q dedi. Mana dedim. Men 100% ishonch bilan aytamanki, ana shu kasal bo'lganlarni dinini so'ranglar, ichilarida musulmonlar bo'lmaydi. Bo'lsa ham musulmonlik nomi bori o'zi amal qilmagan bo'lib chiqadi. Chunki bu dardni davosini bizning dinimiz bundan 1500 yil oldin topib qo'ygan. Sizlar pulni ko'p sarflayapsizlar ekan. Bizga murojaat qilinglar, biz sizlarga o'rgatamiz. Bizning dinimizda bolalarni kichkinaligidan jinsiy ma'noda to'g'ri tarbiyalanadi. Mana kichkina bolachalarni demak, birga qo'shib yotqizilmaydi uyda. Bir ko'rpaning ostiga ikkita bolani yotqizilmaydi. Payg'ambarimiz hadislari shu. Birga yotsa badani birga tegib boshqa badanga qiziqish paydo bo'ladi. Undan keyin kattaroq bo'lganda qiz bolalarni alohida qilamiz, biz o'g'il bolalarni alohida qilamiz. Hammasiga odobni o'rgatamiz biz. Sekin-sekin chiqib-chiqib kelib faqat halol pok nikoh orqali bizda oila quriladi, boshqa narsaga yo'l yo'q. Hayron qolishdi, eshitmagan ekan buni. Biz umuman bu narsadan bexabarmiz. Bexabar bo'lsanglar, mana endi xabarli bo'ldinglar. O'ylab ko'ringlar o'zingizlar. Ular u qilish kerak, bu qilish kerak deb ovora bo'lib yuribdi. Birortasini foydasi yo'q. Demak, bu masalada biz nihoyatda mukammal ilohiy bir ta'limotga egamiz. Ana o'sha aytib o'tganimizdek, bizning dinimizda zina harom qilingan va shu bilan birga zinoga olib boradigan yo'llar ham harom qilingan. Misol uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, begona bir erkak
begona ayol bilan yolg'iz qolsalar, uchinchilari shayton bo'ladir, dedilar. Nomahram, erkak ayol birga bir yerda yolg'iz qolsa, uchinchisi shayton bo'ladi. Nima bo'ladi? Shayton ig'vo qiladi, ikkovini zinoga chorlaydi. Hozirgi shunaqa holatlarni sanab chiqsa, ko'pi shundan chiqqan. Ikkita nomahram, hech kimsiz birga qolgan, bir kun qolgan, yarim kun qolgan, yana aylangan, borib-borib ish zinoga yetgan. Nomahram shaxsga qarash shahvat nazari bilan man qilingan. Mumkin emas. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Hazrat Aliga aytadilar: "Ya Ali, fa innama laka an-nazratul ula va laysat laka thaniya aw al-ukhra." Ey Ali, birinchi qarashing mayli, lekin ikkinchisi senga foyda bermaydi. Birinchi qarash nima? To'satdan ko'rdi. Ko'zi tushdi-yu, ko'zini boshqa yoqqa burib oldi, hech gap yo'q. Ko'zini bekitib yursin degan ko'rsatma yo'q shariatda, ketyapti, yo'lda ko'rindi. Boshqa yoqqa qarab oldi, tamom. Ikkinchi qarasa endi albatta o'sha ko'rganini yaxshiroq ko'ray deb qaragan bo'ladi, bu halol qarash bo'lmaydi. Shuning uchun buni shariat man qilgan. Shunga o'xshash zinoga olib boradigan barcha ishlarni hammasini shariatda, demak, yo'li to'silgan. Jamiyatda ko'pchiligining ichida zino yoki shunga o'xshagan gaplarni gapirish mutlaqo harom qilingan. O'tirib suhbatlashayotganda ham gapirib bo'lmaydi. Hatto o'zi to'g'risida ham gapirib bo'lmaydi. Halol pok ayoli bilan bo'lganini ham birovlarga gapirsa, Allohni la'nati bo'ladi. Nimaga? Shu odamlar behuda o'tirib gaplashib, shu gapdan keyin bir narsa chiqadi. Bu gapni tashishni, demak, mutlaqo mumkin emasligi ayon, bayon, hech bunga shubha yo'q narsa. Ana endi shu bilan birga jinsiy, demak, shahvat bu zarar emas. Foydasi bor uchun Alloh taolo buni yaratgan. Ulamolarimiz aytadiki, bu shahvatni birinchi hikmati inson naslini bardavom bo'lishi. Agar shu jinsiy shahvat bo'lmasa, birov bola ko'rmaydi. Inson bir pasda inqirozga uchraydi. Shuni oqibatida, demak, insonlar bola ko'ryapti, farzand ko'ryapti, tarbiyalayapti, inson sulolasi bardavom bo'lib kelyapti. Bu bitta hikmati. Ikkinchi hikmati mana shu, demak, shahvatni lazzati deydi, oxiratni eslatadi. Bu dunyoniki shunchalik bo'lsa, oxiratniki juda zo'r bo'lsa kerak, men oxiratda jannatga kirishga urinishim kerak degan hikmatni mo'min musulmon odam o'zini, demak, qalbiga joylashi kerak deydi ulamolarimiz. Ana shu ma'noda, demak, bizda halol yo'l bilan oila qurishni barcha yo'llari nima qilingan? Osonlashtirilgan. Voyaga yetgan yigit-qizlarni tezda uylab qo'yish, imkonlari bo'lmasa yordam berish, xo'p, o'sha uylanish vaqtida bir-birini bir marta ko'rib, o'zlariga yoqtirish uchun unga ham ruxsat, va shunga o'xshagan hamma yengilliklar qo'yib qo'yilgan. Endi o'shuni ham iloji bo'lmasa, boshqa muolaja bor, davo bor. Rasul akram alayhisolatu vasallamning davolari, u kishi aytadilarki: "Ya ma'sharas shababi, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, va in lam yastati' falyasum, fa innahu lahu wija'un." Ey yoshlar jamoasi, sizlardan kim uylanishga qodir bo'lsa, uylansin. Uylana olmasa, qudrati yetmayapti, imkoni yo'q, roza tutsin. Roza tutish uni jilovlab turadi, dedilar. Demak, o'sha jinsiy shahvatni jilovlashga roza yordam berar ekan. Mana shunaqa paytda yosh kishilar roza tutishib tursa, haligi, demak, ma'no kesilar ekan. Demak, shiddat yengillashar ekan. Eski paytda ulamolarimiz shunaqa bemaza gaplarni, uyat gaplarni ko'pchilikning ichida gapirib bo'lmaydi, undog'ida, bundog'ida deyishgan. Hozirgi kunda endi biz aytishimiz kerakki, shunaqa harom xarish jurnallarni ko'rib bo'lmaydi, kitoblarni o'qib bo'lmaydi, filmlarni ko'rib bo'lmaydi. Bularning hammasi yoshlarning axloqini buzadi, noo'rin ravishda shahvatlarini qo'zitadi, zinoga, gunohga, har xil balo-battarlarga sabab bo'ladi. Shuning uchun mo'min musulmon yoshlar bunaqa badxulqliklardan,
sharmsizliklardan, noto'g'ri holatlardan uzoqda bo'lishlari kerak, Allohdan qo'rqishlari kerak. Mana bunda bir baloga giriftor bo'lib qolmaslik uchun taqvoda bardavom bo'lishlari kerak. Xo'p, Alloh taolo hammalarimizni mana shu ikki shahvatni balosidan o'zi saqlasin. Doimo yaxshi, to'g'ri shariatimizga muvofiq bo'lib borishimizni nasib qilsin. Savol: savdogar do'stimga aylantirib turish uchun pul berib tursam va u menga har oyda foydaning yarmini berib tursa bo'ladimi? Bo'ladi. Shartnoma qilishadi. Birovdan pul, ikkinchisidan xizmat bo'ladi. Tushgan foydani qaysi miqdorda bo'lib olishni qilishadi. Lekin nasihat shuki, buni ochiq-oydin aniq qilib yozib qo'yish kerak. Guvohlarning oldida yozib, bittasini o'sha pulni egasi olib yursin, bittasini xizmatni egasi olib yursin. Ertaga pul sanavorib esdan chiqib qolsa, keyin qachon menga pul yaruvding deb turmasin. Shunaqa bo'lyapti hozir. Shunaqa bo'lyapti, juda ko'p bo'lyapti. Shuning uchun o'sha shartnomani puxta tuzib, qancha pul, qayerda, kimning huzurida berildi, shartnomada nima gaplar aytildi, foydani qandoq taqsimlanishga kelishildi, birortasini qo'ymasdan kattayu kichik hamma gapni yozib, imzolab, tasdiqlab guvohlarni oldida olib olsa, keyin tan olmaydi birortasi. Bu pulni inshaalloh keyin gaplashamiz, pulni masalasi ham keladi. Dardi yomon. Birovni pulini olib turganda birinchi kuni bu birovniki deydi. Ikkinchi kuni menda turibdi, meni ham haqim bordir deydi. Keyin borib-borib bu meniki deb qoladi. Hozir haqiqatdan juda ko'p odamlar o'sha vaqt o'tgandan keyin pulini tonyapti, bermayapti. Xudo o'zi saqlasin. Shuning uchun to'xtab bo'lish kerak, yaxshi harakat qilish kerak. Savol: agar ona qornidagi homila biron nuqson bilan nogiron bo'lib tug'ilishi tasdiqlansa, tibbiyotda bolani olib tashlashga tavsiya beriladi. Shariatda-chi? Bu gaplar avval bo'lmagan, yangi chiqdi hozir. Homilani holatini bilish ilmi. Buni Islom fiqhi akademiyasida o'rganildi. O'rganilib, haqiqatdan ilmiy asosda homila, ya'ni mayib holda tug'ilishi, odam to'liq bir to'laqonlik odam bo'lishi ehtimoli yo'q ekanligi tasdiqlansa, buni bitta emas, 3 joydan tekshirtirib, uchovi bir xil gap aytsa, jon kirmasdan turin oldirsa bo'ladi deydi. Savol: tibbiyot ilmini o'rganish jarayonida turli hayvonlar ustida tajriba o'tkaziladi. Agar shunday amaliyot vafot etgan inson bilan bo'lsa-chi? Bo'ladi, ruxsat berilgan. Faqat odamni ustidan shu o'liklarni o'zidan bo'lganda o'zining roziligi kerak. O'rgan shaxsni roziligi kerak. Nima yozib qo'yadi? Men o'rganimdan keyin ilmni ma'noda tajriba o'tkazilsa roziman deb. Yoki valilari rozilik berish kerak. Bu bir. Ikkinchidan o'sha o'likni nima qilayotganda odob bilan bo'lish kerak. Avratlarini ochmaslik kerak. Keragidan ortiq qiymalamaslik kerak. Boshqalar bor. Bunga Islom fiqhi akademiyasida mana shu shartlar bilan ruxsat berilgan. Chunki o'sha o'liklarni ochishda o'limni sababini bilish uchun kerak bo'ladi. Birorta kasal bo'lsa, shu kasalni o'rganib, keyingi odamlar ham shunga duchor bo'lmasligini oldini olish uchun foydalisi bo'ladi. Bir qancha nimalari bor. Shuning uchun juda bir odob, axloq ma'nolarini shart qilib qo'ygan holda qattiq nima ta'kidlash bilan qisqa ma'noda ruxsat berildi. Savol: men oliygohda o'qiyman. Kelajakda mansabdor shaxs bo'lishni orzu qilaman. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ko'p orzu qilmanglar degan hadislarini o'qib qoldim. Xo'p, orzu qilib o'qimay o'tiraversangiz, ko'tarilmay qolasiz-da, shuning uchun aytilgan. Shu u pog'onalarni sanab, hali yo'q u, havodagi pog'onani sanab, xayoli band bo'lib o'tiraversa, ilm qolib ketadi. Keyin u ko'tarilaman desa ham ko'tarolmaydi, birov ko'tarsa ham tushib ketadi. Shuning uchun u mansablarni pog'onasini sanamasdan, hali yosh odam, o'qishga qattiq berilsa, o'zidan o'zi ko'tariladi, u o'ylamagan darajadan yuqoriga ko'tarilib ketadi. Savol: qo'shnimizning 5 ta qizi bor. Yaqinda birinchisini uzatdilar. Moddiy ahvollari unchalik yaxshi emas. To'ylardagi dabdababozlik haqida so'zlab o'tsangiz.
Albatta, endi to'ylardagi dabdababozlik hammamizni musibatimiz, buni gapiryapmiz. Demak, qisqartirish ma'nosida unaqa kibr manmanlikka o'tib, kim o'zarga durust emasligi to'g'risida hammasini biz gapiryapmiz. Lekin yana tushunish kerakki, qizi bor odam qizini birovga uzatishga rozi bo'lsa, shu qizdan boshqa narsani bermasa bo'ladi. Bizda hozir teskari. Ayniqsa Toshkentda to'yni qiz taraf qiladi. Mebelni qiz taraf oladi. Asbob anjomni hatto qozonni ushlaydigan qo'lqopigacha qizlar olar ekan. Bu noto'g'ri bu. Shariat bo'yicha qiz rozi bo'lganiga shukr qilish kerak. Qizni jasorati bo'pti, ota-onamning uyini tashab yolg'iz o'zim birovnikiga borib o'sha yerda yashayman deyapti. Shuning uchun Alloh taolo bularni taqdirlab mahrni 4 ta oyatda farz qilib qo'ygan. Kuyov mahr berish kerak. Mahrni qiz xohlaganicha so'rashga haqqi bor. Lekin qizlar ham o'qimagan, bitta o'ziga olib bersa, xo'p deyishaveradi. Men masalan uchun 20 daqiqa, 15 daqiqa tushuntiraman. Og'zim tolib, endi qanday desa, bitta uzib bersa, xo'p deydi. Shu. Endi o'sha uzini berib qo'yib, to'yga deydi, biz 200 ta odam olib kelamiz deydi, kuyov taraf. Mana shunaqa bo'lyapti-da hozir. Shunaqa bo'lyapti. Bechora qizi borlar nihoyatda og'ir holatda. Mebelni olib borsa, qaynona qaraydi, kelinning mebeli qo'shninikidan chatoq. Yana janjal chiqadi. Bu mutlaqo durust emas. Hozir biz kulyapmiz, lekin mutlaqo durust emas. Shu qizlarni uyda o'tirib qarashiga, oilalarini noqulay holatga tushishiga nihoyatda og'ir bir musibat ekan. Yana nimalarni o'ylab chiqarishsa chiqarishgan. Anjonga bordik, biz o'zimiz to'y qildik. Ukam to'y qildi. Kelin tushib ketgandan keyin kelinning ota-onasi 40 kungacha har kuni osh qilib olib borish kerak ekan. Kelin bilan kuyovga emas, o'sha nimaga? Oilaga, xudoning oilasiga. Shu 40 kun bo'lmasa bo'lmas ekan. Keyin men aytdim, bularga ham, xudolarga ham sizlar boshlab beringlar, endi o'zimizni qisinlar, shu odamlarga musibat. Gapirdim, u xudonikiga borib ham gapirdim mikrofonda, o'zimizga ham gapirdim, boshqalarga ham. Bittasi kelib aytadi, ta'sir joyi yaxshi bo'ldi, sizga rahmat deydi. Nima desam, men deydi, o'zi kambag'al odamman deydi. Qizimni chiqarib deydi, 300 ming so'mlik osh tashidim deydi. O'zi sanabdi-da kambag'al odam. Men bilaman, birovlardan qarzi bor o'sha odamni, bilaman. Tanish odam ya'ni, yaqin odam. Nima keragi bor buni qilsalar? Uni o'rniga shu narsani o'sha bolalarga bir narsa qilib bersa bo'lmaydimi? Uyini yaxshilaydigan, boshqa qiladigan puli ko'plar bo'lsa. Bu ma'no, bu ma'no. Demak, qizlarga unaqa soliq solish, qizlarni qiynash, qiz bor oilalarni mashaqqatga qo'yish shariatga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Mana nimani o'qinglar, nikoh kitobi chiqdi, yozib qo'yilgan. Demak, er taraf mahr beradi, uy joy tayyorlaydi. To'y qiladi, uy joyni demak jihozlaydi, hamma taraf erning vazifasi. Erning vazifasi, shuni qilish kerak. Ikkinchidan mana bu holatga o'xshagan, 5 ta qiz bor, oila kambag'al, imkonlari yo'q. Biz yordam berishimiz kerak bularga. Mahallaga yordam berish kerak. Mo'min musulmonlar, eshitganlar, imkoni borlar yordam berish kerak ularga. Mana bu nimadan oldinroq bir hojimiz nima qildilar? Bu Nazarbek tarafda to'y qildilar. O'g'illarini uylarida ekan. Bitta yigitni o'g'lining yoniga o'tkazib qo'yib uylayapti. Ko'zlari ojiz bir qori domla bor ekan-da, qori yigit. O'g'liga nima qilsa buni ham qilibdi. Duo qildik hammamiz xursand bo'lib. Shu mana shunaqa holatlarda demak, shunaqa qiynalib qolgan, bolasini uylay olmagan, qizini chiqara olmagan kishilarga hammamiz yordam berishimiz kerak. Alloh taolo Qur'onda aytgan, auzu billahi minash shaytonir rajim, bismillahir rahmanir rahim, va ankihul ayama minkum va solihina min ibadikum va imaikum. In yakunu fuqara'a yughnihimullohu min fadlih. Shu yerda ankihu mu'min musulmonlar jamoasiga xitob deydi ulamolarimiz. Sizlardan oilasizlarni nikohlab qo'ying deb mu'minlar jamoasiga Alloh buyruq beryapti. Ana shu buyruqning ostida mana shunaqa
uylanishga qiynalayotgan, turmushga chiqishga qiynalayotgan kishilarga kimdir tashkilotchiligi bilan, kimdir demak mana shu puli moli bilan, yana kimdir nimadan qo'lidan kelsa yordam berib shularni nikohlanishi, oilali bo'lishiga hissa qo'shish kerak. Boshqa hayvonlardan, ya'ni hayoti bor jonzotlardan farqli o'laroq inson nutq qobiliyatiga ega. Alloh taolo bergan buyuk bir ne'mat sifatida nutq insonni boshqa hayvonlardan ajratib turadigan omilga aylangan.